Bu videomuz endi copyright claim to'g'risida bo'ladi. Oldingi videomuz copyright strike'da, ya'ni copyright mavzusini ikkinchi qismi hisoblanadi. Copyright claim yana bir nomi content ID claim. Ya'ni content deganda bu yerda siz yaratgan o'sha video, videoda YouTube'da video yaratganingiz uchun video deb o'tayapman. Videoda ID claim degani biror narsani talab qilish degan ma'noda keladi. Ya'ni bu yerda mualliflik huquqi bo'yicha bu narsa meniki deb talab qilyapti YouTube'dan. Claim bu strikechalik juda ham katta zarar bo'lmaydi sizni kanalingizga, chunki kanalda strike 3ta oladigan bo'lsangiz, kanalingiz yopilib ketadi degandik. Lekin content ID claimda, ya'ni copyright claimda sizni kanalingiz 10 tosa ham yopilib ketmaydi, chunki bu yerda claimdan maqsad u yerda kanalingiz orqali monetizatsiya bo'lgan videoyingizdan kelayotgan pulni o'ziniki qilib olish deb aytsak ham bo'ladi. Lekin bu yerda faqatgina pul emas, balki o'sha chiqayotgan video ostida agar musiqa ishlatilgan bo'lsa, pastida o'sha kim tomonidan tayyorlangan muallifni nomi chiqib turadi описаниеda. Siz uni qo'shmagan bo'lsangiz ham, o'zi avtomatikki algoritm buni chiqarib beradi. Shuning uchun claimni foydali taraflari bor. Foydali taraflari albatta bu o'sha kontentni yaratadigan insonlarga foydali tarafi, ya'ni o'zini videosi, o'zini yaratgan narsasi boshqalar tomonidan o'zlashtirilib olinmasdan, o'g'irlanmasdan, ya'ni uni nomi albatta beriladi. O'sha muallifni nomi o'sha YouTube'da yo'q bo'lib ketmaydi-da. Claim agar qo'yib qo'ygan bo'lsa, content ID qo'yib qo'ygan bo'lsa YouTube'da sistemasiga shu orqali o'zining videolari kim tomonidan ishlatilayotganini bilib oladi va o'sha ko'rayotgan videoda tomoshabinlar ham biladiki, bu aytaylik musiqa shu content ID bo'yicha shu bastakor deydimi, musiqa bo'ladigan bo'lsa o'sha bastakorniki degan informatsiyani o'qish mumkin bo'ladi описаниеda. Xo'p, bu yerda content ID claimlarni qayerda ko'rsam bo'ladi deyapti. Content ID claimlarda endi siz bu yerda endi video managerga o'tamiz. Bu statusni ko'radigan joyda kanalda endi video managerda siz claimlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu C belgisi mana copyright claim degan ma'noni bildiradi. C belgisi, shu dumaloqning ichidagi C belgisi mana yozuv chiqib turibdi, copyright claim. Mana bu yerda ham includes copyrighted content deb chiqib turibdi. Va bunga yozadigan bo'lsak, ya'ni kiradigan bo'lsak, shu knopka orqali u yerda chiqarib beradi o'zimizga ham kim tomonidan berilgani. Mana yozib turibdi. Reklamalar ko'rinishi mumkin deyapti. Va mualliflik huquqi himoyalangan video topildi. O'sha content topildi seni videoing ichida deyapti. Va aytayaptiki, o'sha talab qilayotgan shaxs bo'ladimi yoki kompaniya bo'ladimi, bu contentni YouTube'da foydalanishga ruxsat beradi deyapti. Va bu yerda reklamalar chiqadi deyapti. Lekin chiqqan ya'ni bu videoda ko'rinayotgan reklamalarda puli hammasi o'sha muallifga ketadi. Ya'ni bu yerda siz prosta kontentdan foydalangansiz, lekin bu yerdan hech qanaqa foyda qila olmaysiz. Agarda claim bor narsa, ya'ni kontentni aytaylik 10 minutli videoyingizda 10 sekundlik bironi mualliflik huquqi himoyalangan kontentni 10 sekundini ishlatgan bo'lsangiz 10 minutda yoki 30 minut ichida 10 sekundligini ishlatilgan bo'lsa, shu 10 sekundlik mualliflik huquqi himoyalangan videoda deb butun 30 daqiqalik videoyingizdagi hamma reklamani puli hammasi o'sha insonga ketadi, muallifga ketadi. Chunki siz shuni o'g'irladingiz. Bu YouTube'da qonun qoidasi, buni hech kim javob qila olmaydi, buni hech kim o'zgartira olmaydi. Bu yerda dispute qilishlar mumkin deyapti, ya'ni apellyatsiyaga berishlar mumkin. Ya'ni dispute deganda bu claim noto'g'ri berilgan degan ma'noda, bu arizani qaytarib yuborish.
Takror va takror aytmoqchiman, bu narsani hech qachon, hech qachon bu narsani qilmanglar. Dispute berish juda katta xato bo'ladi. Chunki dispute bersangiz, siz claimni noto'g'ri deb beradigan bo'lsangiz, bu claimni noto'g'ri deganingiz YouTube'ga emas, balki o'sha claimni bergan muallifga boradi. Muallif xohlasa ko'radi-da, yo'q, bu aldayapti deb turib belgilashi mumkin va YouTube sizga unda strike berishi mumkin yoki qandaydir bir ogohlantirish berishi mumkin. Ya'ni siz bergan disputingiz YouTube'ga bormaydi. YouTube bu yerda o'rtada turadigan vositachi. Ya'ni siz bu yerda claim olgan inson, kanal va bu yerda claimni tashlagan o'sha kompaniya yoki shaxs deylik, muallif. YouTube o'rtada turgan vositachi. Ikkalalarning oralarida aloqani bog'lab turuvchi bir vosita. YouTube siz bergan dispute hech qachon YouTube'ga borib bormaydi. U to'g'ri borib turib muallifga boradi. Muallif agar claimni o'zi qo'ygan bo'lsa, demak u haqqi bor. YouTube shunga huquq bergan va muallif biladiki, agar siz dispute bergan bo'lsangiz, bu noto'g'ri deb muallifning huquqi bor. Muallif o'zi yaratganini juda yaxshi biladi bu kontentni. Siz aldamoqchi bo'layotganingizni biladi-da va sizga naborot yana ham ko'proq zarar yetishi mumkin. Shuning uchun claim tushgan bo'lsa hech qachon dispute qilmanglar. Bu kanalinglarda o'zingizlar monetizatsiyasini yo'q qilishga yoki kanalni umuman yo'q qilishga o'zingizlar sababchi bo'lib qolasizlar. Claim turibdimi, tursin. Agar shu video sizlarga kerak bo'ladigan bo'lsa yoki aytaylik, hop, video unchalik muhim emas bo'ladigan bo'lsa o'chirib yuboringlar. Claim ham o'chib ketadi. Audio bo'lgan content topildi deyapti. Buni YouTube algoritmi avtomatik top bergan. Bu yerda avtomatik emas ekan, bu yerda mana manually detected. Auto automatic bo'lsa yoki auto degan yozuv bo'ladigan bo'lsa, avtomatik bo'ladi. Manually deydigan bo'lsa, ya'ni inson tarafidan bu narsa qilingan. Ya'ni odam, shaxs o'tirib turib shu narsani topgan. Ya'ni detect degani topish degani, bunga misol detector logi deydi, ya'ni yolg'on topuvchi detektor bo'ladi-ku. Shunga o'xshagan. Bu inson tomonidan, shaxs tomonidan topilgan va claimant deyapti, o'sha talab qilayotgan inson. Bu hozir inson emas, bu yerda originator degan kompaniya buni claim qilib chiqyapti YouTube'ga. Endi claimni aytib o'tish kerakki, claim yo muallif tomonidan beriladi yoki organizatsiya tomonidan beradi. Organizatsiya bu odatda media kompaniya bo'ladi. Oddiy biznes sifatida berishingiz ham mumkin, lekin bunda YouTube'ga siz o'zingizni isbotlashingiz kerak, chunki siz haqiqatda mavjud bo'lgan biznesligingiz. Eng qulay yo'li agar muallif bo'ladigan bo'lsa, muallif o'sha media kompaniyaga a'zo bo'lish orqali o'zini videosini, o'zini kontentini content ID bilan himoyalashi mumkin YouTube'da, o'sha YouTube platformasida. Content ID, ya'ni uni himoya raqami desak ham bo'ladi yoki himoya vositasi desak ham bo'ladi, ya'ni o'zini yaratgan bir videosini YouTube'ga qo'yayotganda content ID'ga ega bo'lsa, u platforma bo'ylab, YouTube platformasi bo'ylab qancha ishlatilishidan qat'iy nazar o'sha content ID orqali kim ishlatayapti, qaysi kanalda ishlatayapti, qachon bu video yuklandi, hammasini bilib olishi mumkin bo'ladi. Va deyarli xohlagan aytaylik nastroykani to'g'irlab turib, qaysidir davlatga misol uchun o'sha kontentini yopib qo'yishi mumkin. Ya'ni misol uchun O'zbekistonda umuman ko'rilmasin bo'lishi mumkin, yo bo'lmasam Amerikada umuman ko'rilmasin bu video deb qo'yishi mumkin. Shu holatlar ham bo'lgan. O'zimiz O'zbekiston to'g'risida video qilganimizda, shaxsan o'zim O'zbekiston studentlari to'g'risida video ishlatganimda, men ishlatgan videoda shu O'zbekiston to'g'risidagi bir musiqa bor edi. Musiqadan foydalanganman. Musiqadan foydalanganimda u shu qaysidir media kompaniya tomonidan O'zbekistonda ko'rish bloklangan ekan. Men uni chet davlatda bo'lganim uchun bemalol ko'rib, ochib ko'rib ishlatardim, lekin O'zbekistonga kelganimdan keyin O'zbekistonni ochib qarasam, u video ko'rilmadi. Va kirib ko'radigan bo'lsam, bu video O'zbekistonda, ya'ni bu kontent O'zbekistonda blokirovka qilingan dedi. Bloklangan.
Ve o men işletken video, men işletken content 1 minut ya ki yarım minut idi. Lekin benim videom 10 minutdan uzak video bo'lgan. Ve şu ozgina yarım minutli işletken contentimde bütün videomu yapıp bo'lgan. Şu bu oddigina bir misol bo'ladi deb aytayapman. Yani o'zimning tajribamdan kelib chiqqan holatda shunday holatlari bo'ladi. Copyright claimda siz oddiy kanal sifatida bu narsaga ega bo'la olmaysiz. Copyright claimda siz kanal yuritmoqchi bo'lganlarga beriladigan ma'lumot shu va bundan tashqari yana chuqurroq o'rganilsa yana ko'p narsalari bor, lekin hozir sizlarga bu narsa yetadi deb o'ylayman. Boshqa joylarga sizlar deyarli bora olmaysizlar, chunki ko'pchiligingizlarda bilishim mumkin, misol uchun copyright content copyright claim, ya'ni content ID asosan yaratuvchi mualliflarga beriladi YouTube'da. Shuning uchun agarda siz aytaylik Qur'on tilovati bo'yicha o'zingizni kanalingiz bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni ovozingizni claim, ya'ni content ID qilib himoya qilmoqchisiz mualliflik huquqi bilan. Qaysi kanalda hamma joyda kontrol qilib turish uchun YouTube'da o'zingizning kanalingizda ma'lum bir darajaga chiqqaningizdan keyin, obunachilaringiz soni ma'lum bir darajaga yetgandan keyin, sizga o'zi YouTube had jo'natishi mumkin yoki siz o'zingiz YouTube'ga had yuborib aytishingiz mumkin, men shu narsalarni, shu aytaylik, hozir misol qilib aytganimdek, Qur'on tilovatini men o'zimni ovozim bilan yozaman va shu narsani himoyalamoqchiman deb aytishingiz mumkin va shunda YouTube sizga o'zi qanday yo'l ko'rsatib, o'sha instruksiyani jo'natadi yoki sizga hali kanalingizga hali bormi yo'qmi bu narsani tekshirib ko'rib, sizni kanalingizni o'sha YouTube'da bir mas'ul shaxs, YouTube'da ishchisi tekshirib shu narsani sizga yozadi. Bunda ya'ni content ID olish sal murakkabroq hisoblanadi, chunki bu yerda juda qattiq tekshiradi. Haqiqatda siz bu narsani muallifimisiz yoki o'sha videoni prosta qayerdandir olib ko'chirib qo'yyapsizmi? Shu narsalarni isbotlash uchun siz ancha ter to'kishingiz kerak bo'ladi. Yoki yana bir osonroq yo'li bu MCN, ya'ni Multi Channel Network yozilishingiz bo'ladi. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, media kompaniyaga yozilsangiz, sizni media kompaniya o'z himoyasiga oladi, content ID bilan sizni ta'minlaydi. Lekin bunda ham content ID bilan ta'minlash uchun o'sha media kompaniyani media networkda talablariga to'g'ri kelishingiz kerak.